Munira opa. Labbay, kelinglar. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Sizga Alaykum qaynonam olib keluvdim. Давления lari oshyapti. O'shanga hijoma qilib qo'ying, iltimos. Xo'p, bola. Keling, kiring. Kirib turing, oyijon, hozir. Munira opa, shunaqa qarab boring. Sizga bitta iltimosim bor edi. Oyijon rosa ko'p baqiraveradilar, jahl qilaveradilar manga. Shunga bu точка lari yo'qmi, mani yaxshi ko'rib qoladigan? Bir maza qilib dam oling. Qoyil. Xo'planing. Ey Xudoyim, ish qilib o'xshasin-de, ish qilib baqirmaydigan muloyim shudek bo'lib qolsinlar-de. Nima bo'ldi, Munira opa? Bo'ldi, Aziza, qilib bo'ldim. Hammasi siz aytgandek bo'ldi. Shunaqa kelin tushib bormi? Boshingda yong'oq chaqib maymundek o'ynatadi. Xudoga shukur. Azizaxon, rahmat sizga, mazza qildim. Voy, voy, sizga sog' bo'ling, oyijon. Sizni yaxshi ko'raman. Voy, tinchimagan odamlar ey, nimalarni o'ylab chiqarishadi. Ha. Bu videoni jahldor qaynanalarga yuborish esinglardan chiqmasin.